Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Psixomed 24 klinikasi Navro'z ayyomi bilan bizning klinikamizga kelib tuzalib ketganlardan eksklyuziv intervyu olish uchun bir fursat paydo qildi. Mana o'sha video. Bo'ldi. Qo'rquv, vahima, xavotir, qaltiroq, ichlarim qaltirardi, yuragim tez urardi. O'lib qolaman, hamma narsadan o'lib qolaman. Ovqat yesam ham shu bir narsa bo'lib qolsamchi, o'lib qolsamchi, bolalarimga qarab ham, misol uchun, voy, mana men o'lib qolsam bolalarim nima qiladi deb YouTube orqali ko'rib, mana shu natijalarni ko'rib, mana shu Toshkentgacha keldim. Mana shu o'tiribman mana. Tepamda Xudo turibdi. Bismillah deb gapiryapman. Bu kasallik hech qachon odamda yuzida namoyon qilmaydi. Ko'rgan odam soppa Ko'rgan sog'lom odam o'ylaydi. Misol uchun soppa sog'sanku deydi. Bu odam kasallikni ichida yashaydi-da. Lekin tashqaridan ko'rgan xotini, aka-ukalar ko'rsa, bu soppa sog', bu jo'rta qilyapti deydi. Mana Yo'l qo'ymaydi bu kasallik. Shunaqa. Mana bizning ishxonamizga kelgan kepkali bola. Mana shu kepkali bola. Lekin bu yoqdagi kepkali bola boshqa u, boshqa, boshqa u. Mana haqiqiysi. Nimaga unaqa dedim? Mana Lochinbek bir yil oldin 26 mart kuni bizning klinikamizga, Psixomet 24 klinikasiga murojaat qilgan. Bu yog'ini o'zidan eshitamiz. Haqiqatdan ham, avvalambor, assalomu alaykum sizga. Alaykum assalom. Haqiqatdan ham to'g'ri gapirdingiz. 2024 yil 26 martda kelganman. Sizni mana shu klinikangizga kelib, mana shu sizda davolandim. Ya'ni shundan natija olib, mana 2025 yil mana yana bir yildan so'ng ko'rishib turibmiz. Qanday natija bilan ko'rishyapmiz? Judayam yaxshi natija. Mana shu yerdan natija olib ketganimdan so'ng, menda, masalan, menda hech qanaqa narsa qaytish ham bo'lmadi. Xudoga shukur, ishga chiqib ketdim. Ishlarimni yuritdim. Ishlayapman hozir. Xullas, uyda o'tirmayman. Qimir, qimir, qimir qilib yuraveraman. O'zimga ish topib, u yoqdan ish olib, ana shunday qilib. Lochinbek, bizni birinchi marta ko'rayotganlarga nima haqida gapiryapti o'zi bular deyishi mumkin. Shularga batafsilroq aytib bersang, mani oldimga kelishingga nima sabab bo'ldi? Bu qanday boshlangan edi? Men qanday ishladim? Natija bo'lgandan keyin nimalar bo'lib ketdi? Mana shular haqida. Men shu 2019 yil otamni vafotidan keyin mana shu qo'rquv, vahima, xavotir meni chulg'ab oldi. Odamlar hammani otasi yoki yaqini o'lsa qo'rquv vahimaga tushaveradimikan? Qachon bunaqa voqea bo'lishi mumkin ekan deyishi mumkin-da. Nima bo'ldi o'sha kuni endi? O'sha kundan boshlab siz qo'rquv vahimaga tushgansiz. Nima bo'ldi o'sha kuni? Mana shu 2019 yil, mana shu 27 avgust edi. Shunda mana shu otam kasal yotuvdi. O'zim qarardim. Keyin otam aytdiki, Lochin dedi, ha desam, hech qayerga ketib qolmagin dedi. Kim aytdim, yo'q, shu yerda bo'laman dedim. Keyin dadam aytdiki, boshim og'riyapti-da dedi. Keyin boshini ozgina bosdim. Keyin eski kunlarni esladik, gaplashib yotuvdik. Birdaniga men savol beryapman, gapimga javob beryapti, lekin birdaniga indamay qoldi. Keyin men hayron bo'lib turdimda, kimdek qarasam nafas olmayapti. Keyin badanimni ushlasam sovuq, qulog'imni yuragiga tutsam yurak dukullamadi. Keyin men o'sha payt ozgina qo'rqdimda, men aytdim o'lib qopti-yu dedimda. Keyin uydagilarni chaqirdim. Shu zahoti keyin uydagilar kelishdi, keyin aytdiki vafot etibdi dedi. Bu yoqqa olaylik dedi. O'sha payt men ko'targan paytim, shuni qo'yayotgan paytim nafaslar chiqib ketdi-da og'izdan degan ovoz chiqdi. O'shanda bir qo'rqib ketdim. Seskanib ketdim. Seskanib ketdim. Lekin o'sha payt issig'ida bilinmadi hech narsa. Keyin shu bilan vaqt o'tgan sari, kun o'tgan sari menda ovoz eshitiladigan, ko'zimga ko'rinadigan bo'lib boshladi. Nimalar ko'rinadi, nimalar eshitadi? Manga shu otam yotganlari, ozib ketganlari, keyin mana shu o'lib yotganlari, og'izlari ochilib qolganlari, shunaqa holatlari ko'p ko'rinardi. Keyin mana Miyang to'xtovsiz aylanaveradi. Aylanaverardi-da. Miyada boshqa narsa yo'q, faqat o'sha video. O'sha video, o'sha rasm, o'sha video, o'sha rasm. И ana hich degan ovoz. Xuddi ana shu ko'z oldimdan hech kim ketmaydi. O'sha payt ketmasdi. O'sha payt ketmasdi. Yana ana o'zi sen menga aytdingki, qarab turgan ko'zlaring deding, esimda qolib ketdi. O'shada mana shu ochiq o'lib qolgan-ku, ko'zi ochiq edi, o'sha payt o'sha ko'zi ochilib turganlari, faqat nimaki shuni eslayverardim. Ana shu miyamda aylanaverardi, aylanaverardi. Oxiri u kun sayin kuchayib bordi menda. U eplolmadim. Keyin undan keyin onam vafot etib qoldi. Qancha vaqt o'tgan? 1 yildan keyin onam vafot etdi. Endi menda umuman kuchayib ketdi shu narsa. Endi o'z chalg'itib ham bo'lmas ekan bunda. Chalg'itolmadim. Nimalar bo'ldi? O'shandan qo'rquv, vahima, men ham o'lib qolaman. Vahima, men ham shunday bo'lib o'lib qolishim, men ham shunday bo'lib o'lib qolsamchi, bular ham shunday bo'lib o'ldi-ku, menda ham shu holat bo'lyapti-ku, bular nafas qildi, menda ham nafas qisayapti degan narsalar. Bularda ham davlenasi ko'tariluvdi, skor chaqiruvdi, meni ham davlenam ko'tarilyapti, men ham shu holatga tushib o'lib qolaman-ku deb faqat miyadan o'sha aylanib qoldi. Bitta narsa. Bitta narsa, o'lib qolasan, sen kasalsan, men ham shularga o'xshagan kasal bo'lib qoldimmikan? Men ham shunaqa kasal bo'lib qolsamchi degan fikr, boshqa narsani o'ylash yo'q. Shu fikr bilan yurdim, shu xayollar bilan yurdim. U menga ketma-ket yomon xayollarni olib keldi, qo'rquv, vahima mahkam ushlab olgan yoqamdan. Hech qayerga keta olmayman, yo'l yo'q, dardimni hech kimga ayta olmayman. Kim nima desa ishonaman. Menga hattoki nevrozlarda shunday narsa bor. Ozib ketibsan, ranging oqarib ketibdi, sen ertaga o'lib qolasan-u desa, o'sha nevrozdagi odam, ha, men erta indin o'laman ekan deb ishonadi. Chunki u o'shani ichida yuradi-da, o'shaning uchun ishonadi. Qancha vaqt davom etdi keyin? Bu 7 yil yurdim. 7 yil yurdim. Aytishga oson-a? Aytishga oson. Endi har bir kun aytib bo'lmaydi. Ko'chaga chiqa olmaysan. Ko'chaga chiqa olmasdim. O'sha ko'chaga chiqmay qo'ydim. Hammadan uzildim. Suhbatlashish yo'q, hangama yo'q, birov bilan gaplashish yo'q, ota yo'q, ona yo'q. Uyga kirsam nafas bo'g'adi. Nafas bo'g'adi. Uyga chiqaman. Xuddi kecha. Miyadagi ana u videolar ketib qoldimi yo hali ham turibdimi miyadagi videolar? Shu 7 yil davomida. Yo'q, men mana aytaman, men reklamaga yoki maqtash, birovni anaqa qilish uchun kelganim yo'q. Agar bo'lganda sizga telefon qilib aytgan bo'lardim. Zebiniso opa, bu pulni oldingiz, to'ladik, lekin menda qaytdi degan bo'lar. Menga ikkita konsultatsiya degansiz. To'g'rimi? Mayli, Lochin, borgin. Agar yana shunaqa ro'y bo'lsa, men bitta konsultatsiya qilib beraman degan edingiz. Lekin men u tekin konsultatsiyaga muhtoj emasman hozirgi kunda ham. Mana shu chetdan 2024-26 mart kuni mana shu yerdan chiqib ketdim natija bilan. Men mana endi bugun keldim. 2025-yil mana ro'za oyidamiz. Martda. Men hali qaytganim ham yo'q. Menda unaqa narsa bo'lgan ham yo'q, xayolim kelgan yo'q. Ya'ni to'liq tuzaldingiz. Naborotiga eslolmayapman. Ha, o'sha qo'rquv. O'sha kunlarni, o'sha menda nima voqea bo'layotganlarini mana eslab aytib bera olmayapman. Onda sonda ag'dan buyog'dan esim kelib qolib aytyapman. Bu degani tamomila miya o'sha kunni o'chirib tashladi. Qancha ishladi? Anig'i sizni o'zingiz o'chirdingiz, miya o'chiramiz dedingiz. Qanaqa qilib o'chirilar ekan miya? Endi miya o'chirish har kimga ham emas. Bunday olib qaraganda hammaga ham emas. Chunki soni ko'p. Biz sifatiga ishladik. Man sifatini izlab kelganman bu yoqqa. Yo'q, endi xalq aytadida, qanaqa o'chirar ekan, miyasiga tok qo'yarmikin, suhbatlashib o'tirsa o'chaverarmikin deb o'ylaydida, qaysi metod bilan ishladim? Yo'q, u tok qo'yish yoki apparat, unaqa narsa qilingan yo'q menda. Ko'z harakatlari Ko'z bilan. harakatlari, motivatsiya, Gipnoz. Gipnoz orqali ishlandi, lekin manda bo'lgan shu miya o'chdi o'sha payt. Qo'rquv eslang, boyagi narsani eslang desam. Ha, unaqa narsa xayolimga kelmadi ham, hozir ham yo'q. Umuman yurak baquvvat bo'lib ketdi undan keyin. Bir yildan keyin Lochin qanday? Bir yildan keyin Lochin 100% tuzalgan, soppa sog'lom hayotga qaytgan. Men shunday deb bilaman, sababiki Ishga chiqib ketdingiz. Ish yo'q, ishdaman men. Qachon chiqdingiz? Mana 26-mart kuni meni oldimga keldingiz, nechinchida chiqib ketdingiz ishga? 2024-yil 26-martda kelganman, 28-martda men ishga chiqib ketganman. 7 yil chiqolmagansiz. Yo'q. 7 yil Ishlamaganman. Ishlamagansiz, undan keyin shart oldida chiqib ketdingiz. Chiqib ketdim mana hozir. Qo'rquv kelmadimi o'sha chiqib ketganingiz kuni? Yo'q, aytyapmanku, yo'q. Men shu narsani o'ylab ketgandim, bo'lib qolsamchi. Yo'q, siz lekin o'sha payt aytdingiz, yo'q, qaytmaysan dedingiz, lekin qaytsang bitta konsultatsiya qilib beraman deding. Lekin mana bir marta keldim, ikkinchisiga kelganim ham yo'q. Bir soat ishlab. Bir soat ishladingiz, lekin haqiqatdan ham bir soat ishladingiz, lekin bir soat ichida natijani oldim, mana ketdim, mana bir yildan keyin kelyapman. Endi mana bir yildan keyin san taniganlar bor, kepkali bola deb internetda tanilgansan. Mana bir yil ichida o'zing korxona ochibsan, o'zing biznes ochibsan. Endi avval sizlardim, mana ukamdek bo'lib qolibsan, sanlavordim. O'sha biznes ochibsiz, o'zingizni kasbingizga yana qaytibsiz, mana avlodingiz nonvoylik bilan, kasbi hunarmandlik bilan shug'ullanar ekan, yana qaytibsiz shu kasbga. Undan tashqari, o'zingiz aytgandek, qo'yingiz to'libdi, molingiz to'libdi, uyingiz to'libdi, dasturxoningiz to'libdi, bolalaringiz haligi mani otam boy deb g'ururlanishni boshlabdi. Shu odamlarga bir savollar bermoqchiman, Zebiniso opa. Odamlarni ichida mana bunday savollari bo'ladi. Man o'zim shu holatdan o'tganim uchun ayta olaman dedingiz. Qanaqa savollaringiz bor menga? Ha, man mana shu Instagram orqali, YouTube orqali ko'pchilik ko'rishdi. Nomerlarimni qo'ygan edim man. Sababiki bu nomerlarni qo'yishda qiynalishmasin deb. Manga o'xshagan qiynalganlar juda ham ko'p ekan. Shuning uchun endi bir ikkita emas, juda ham ko'p. Samarqandda, Qashqadaryoda do'stlarim bor meni. Shular bilan suhbatlashganimda ko'p savollar berardi. Shulardan qiziqtirgan savollarni sizga olib kelganman. Endi agar ko'rib turgan bo'lsa, ular ham ko'radi albatta. O'shalarga javoban ko'pchilikni tashkil etadigan, ko'pchilik aytadigan gapi nevrozlarda yuragim tez urib ketyapti, qon bosimim ko'tarilyapti deydi. Lekin shu narsani men o'zimni eplolmayman, dori ichsam qon bosimim tushyapti deydi. Lekin menda shu narsa bo'lgan, lekin men dori ichsam ham, ichmasam ham menda u qon bosim o'zi ko'tarilib, o'zi tushgan. Shunda nevrozlarda haqiqatdan ham qon bosim o'zi ko'tarilib, o'zi tushadimi? Yoki nevrozlar qon bosim bo'ladimi shu nevrozlarda? Mana shu yurak tez urib ketib, qon bosim bir ko'tarilib, keyin joyiga keladimi? Shu savollar ko'p. O'shani nomini nima deydi? Birinchidan, qon bosim kasalligi degan holat bor. Гипертоническая болезнь deydi uni. Ya'ni gipertonik kasalligi deydi, gipertoniya kasalligi deyiladi. Gipertoniya kasalligida qon bosim baland bo'ladi, uni Gipertoniya kasalligini, qon bosim ko'tarilish kasalligini vahimadagi qon bosim ko'tarilishiga umuman aloqasi yo'q. Biri tuz, biri shakar. Tushunyapsan? Umuman aloqasi yo'q. Yurak qon tomir kasalliklarida, qon tomirlarni ichi yoqqa to'lib qolgan paytda qand kasalligida, qon tomirlarni ichida o'zgarish bo'lib, qandli diabet bo'lgan paytda yoki jigar sirroz bo'lgan paytda qon bosim ko'tariladi. Почка kasalligida ham ko'tariladi. Bu gipertonik kasallik, bu boshqa kasalliklar bu. Lekin vahimada miyadagi qo'rquv gormonini ishlatib yuborgandan, kortizolni ishlatib yuborgandan keyin qon bosim birdaniga ko'tariladi. Ya'ni qarang, miyada yomon fikr paydo bo'ldi. Sen o'lib qolasan yoki miyada video paydo bo'ldi, otasini uxlagani yoki yana nimadir paydo bo'ldida, o'sha paytda qo'rquv mediatorlari ishga tushib ketib, buyrak ustida kortizol bilan adrenalin paydo bo'ladi. Adrenalin давление ni birdaniga ko'tarib yuboradi. Ya'ni buni otini biz kriz deb ataymiz. Ikki xil kriz bor. Симпатоадреналовый kriz bor, вагоинсулярный kriz bor. Симпатоадреналовый krizda adrenalin qonga tushganligi uchun, adrenalin nega qonga tushadi? Chunki bizda yomon xayol keldi. Yomon xayolga adrenalin qonga tushadi, kortizol qonga tushadi va давление ko'tarilib ketadi. Bu paytda mana qarang, sen juda ham ko'p yuguryapsan. Nima bo'ladi? Xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Qoch deydi. Ichingga juda katta kuch keladi. Tushunyapsan? U kuch seni betoqat qilib yuboradi. Yugurib ketadi, давление ko'tarilib ketadi. Juda ham yomon sezadi odam, inson o'zi. Va ikkinchi kriz bor. Вагоинсулярный kriz bor. Unda давление tushib ketadi. Bu paytda insulin qonga keladi. Shuning uchun ikki xil krizni boshdan o'tkazadi odamlar. Simpatoadrenal kriz, давление 140, 160, 200 ga ham ko'tarilishi mumkin. Saldan keyin yana birdaniga tushib ketadi. Shuni o'rtasidagi holat titroq, nafas siqishi, vahima, yurib ketishlari bo'ladi shuni o'rtasida. Tushunyapsan? Ya'ni simpatoadrenal kriz alohida kelishi mumkin, vagoinsulyar kriz alohida kelishi mumkin va ikkalasi almashinishi mumkin. Ya'ni buni gipertonik kasallik degan kasallikka aloqasi yo'q. Bu faqatgina gormonlar o'ynashi oqibatida ko'tarilayotgan давление. Bu hech qachon insultga olib kelmaydi, bu hech qachon infarktga olib kelmaydi, bu oqibatida hech qachon tomirlar yorilib ketmaydi. Tushunyapsanmi? Mana qara, san kuniga 50 kilo, masalan, unni xamir qilib, yopib, odamlarga tarqatadigan qo'lingda kuch bor. Shu tomirlaring shu darajada kuchli. Qanaqa qilib sanda insult bo'ladi? Qanaqa qilib sanda infarkt bo'ladi? Lekin давление ko'tarilgan paytda odamlar yaxshi tarafini o'ylamaydi. Meni давление m ko'tarildi, chunki meni miyamga yomon fikr keldi, chunki meni otam o'lganda miyamda yomon xayol qolib ketibdi demaydi. Unaqa demaydi. Aytadiki, men deydi, insult bo'lib qolyapman deydi. Ana oziq yegan odam, reanimatsiyada tushgan odam, ana yerda yiqilib qolgan odam, aytdi, судорога bo'lgan odam esiga kelaveradi. Yana bitta esiga kelishiga sabab, bu insonlar to'xtovsiz YouTube qidiradi. To'xtovsiz YouTube'da yiqilib qolgan, больница da og'ziga narsa solib, burniga narsa tiqib qo'ygan, nafas siqib qolganda yuragini bundaqa qilib, скорый kelib bosib, o'lyapti hozir, qaranglar, shokka olinglar degan narsa miyada aylanadi. Bu insonlar men soppa sog'man, miyamda shu video bo'lganligi uchun давление ko'tarildi, hozir tushadi demaydida bu odamlar. Savolingizga javob bera oldimmi? To'g'ri. Yana bitta savol, ko'proq qiziqtirgan savollardan yana aytishadiki, men birpas yaxshi bo'laman deydi. Birpasdan keyin mazzam bo'lmaydi deydi. Bo'lmasam deydi, yana birpasdan keyin yaxshi bo'lib qolaman. Qandaydir deydi, yana mazzam bo'lmay uyga ketgim kelib, yana deydi uyga borib yotgim kelib qoladi deydi. Bu ham nevrozni belgisimi yoki tanadagi kasalliklarmi? Shu savollar ham ko'p beriladi-da. Ularga nima deb javob berishni bilmaymiz. Shuning uchun Xo'p. Endi birdaniga yaxshi yurgan paytda, masalan, yomon gap eshitmadi, Miyasiga yomon xayol kelmadi, lekin birdaniga qo'rquv kelib qolishi mumkin. Buni панический расстройство deb ataymiz. Панический расстройство bilan панический atakani farqi bor. Ba'zi bir yurak xurujlari trigger bilan bo'ladi, ya'ni bitta birov bir narsa aytaversa yoki ko'chaga chiqib yuborsa yoki zinadan tushsa yoki yuragi urib ketsa, bu paydo bo'ladi. Ularni sababi bor. Endi bir xillari o'z o'zidan yurgan paytda ham kelib qoladi. Buni панический расстройство deb ataymiz. Masalan, 15 yil oldin uyga o'g'ri kirgan, to'satdan kirgan. Haligi inson qo'rqib ketgan, oynalarni paqa paqa sindirib, haligi o'g'ri qochgan. Bu meni o'ldiraman deb, o'g'ri meni o'ldiradi deb qo'rqyapti, o'g'ri esa meni militsiyaga beradi deb qochyapti. Факт, что bu to'satdan bo'lgan, to'satdan bo'lgan vahimalar keyinchalik yana to'satdan paydo bo'lishi effekti bor, tushunyapsanmi? Masalan, sizda o'sha otangizdagi o'lim miyangizda aylangan bo'lsa, xuddi yomon fikrlar o'shanga bog'liq ravishda bo'ladi. A endi to'satdan bo'lganlar kechasi ham to'satdan uyg'onib ketaveradi, kunduzi ham choy ichib o'tirib, endi qo'lini oshga olib borgan payt "Aa!" bo'lib ketaveradi, tushunyapsizmi? Ya'ni buni hammasi boyagi biz topib olishimiz kerak bo'lgan miyadagi holat nimadan keldi, ana shuni topib olib, o'shani o'chirishimiz kerak, shundagina to'xtaydi. Ya'ni bu ham o'z o'zidan kelishi, bolalikdagi travma. Masalan, bolaligida podvalga qamab qo'ydi, ota onasi baqirgan paytda, mana o'tiribdida 5 yoshli bola, birdaniga uyda choyniklar otilib, eshiklar sharaqlab, haligi 5 yosh qizaloq, ota onasini himoyasida ekanligini his qilishi kerak bo'lgan qizaloq uyda birdaniga baqir chaqir bo'lgandan keyin birdaniga ko'tarilib ketdi. И hayoti davomida ham mana shunaqa narsa bo'lib turishi ehtimoli, ya'ni nevrozni shunaqa turiga kirib qolish ehtimoli katta. To'g'ri, rahmat. Yana oxirgi shu muxlislarni kommentariyada yozilgan savollardan biri, bittasi yozyaptiki, ovqat yeyishga qo'rqaman, bu ham nevroznikimi, deyapti. Shu ovqat yeyishdan qo'rqishlik ham nevrozni holatimi? Ovqat yeyishdan qo'rqish nevrozni bir necha turlarida bo'ladi. Fagofobiya turi bor. Fagofobiya turida ovqat tomog'imdan o'tmaydi, tomog'imda ovqat tiqilib qoladi, qalqib qolaman, ovqat yesam tomog'imga tiqilsa, nafasim bo'g'ilib qoladi degan fagofobiya degan diagnoz bor. Yana соматическое расстройство, вегетативная дисфункция кишечника, ya'ni ichak nevrozi deb ataymiz. Mana buncha gapirmasdan, ichak nevrozida salgina vahima qilsa, salgina stressga tushsa, ko'chaga chiqaman desa, biron joyga boraman desa, moshina minaman desa, uzoqqa boraman desa, o'sha kuni ichi ketib qoladi. Ana endi ular ichi ketmasligi uchun ovqat tanlashni boshlaydi. Meni stressdan, yomon xayoldan ichim ketyapti degan narsani xayollariga ham keltirmaydida. Yomon xayoldan ichi ketishi mumkinmi, hayotda bo'lishi mumkin emas deb o'ylaydida, ovqatdan ko'radi, ovqat tanlashni boshlaydi va gastroenterologga borsa ham, "Ha, siz, deydi, dieta qilmagansiz, siz, deydi, u deydi, bu deydi, siz ichaklaringizni florasi o'zgargan, deydi, Linex iching, deydi, u iching, deydi, bu iching, deydi va ular endi ovqatdan tiyilishni, ovqatdan kamaytirishni boshlaydi. Albatta, nevrozda ovqat yeyishdan qo'rqish ham bor, nevrozni dori ichishdan qo'rqishi ham bor, nevrozni ko'chaga chiqishdan qo'rqishi ham bor, nevrozni pulsni o'lchaverishi ham bor, nevrozni давление o'lchaverishi ham bor, nevrozni ko'zini ochib olib, oynaga qorachig'ini qaraveradi, bu tilini ochib, tilini qilib qaraveradi, tilini tagini qaraveradi, jigarni har kuni ishab ko'raveradi, oshqozonni borib zond yutib kelaveradi, keyin terisini qarab turib bunday qaraveradi, tomirlariga qaraveradi, bitta xolchasini topib olib, kattardimi, kichraydimi deyaveradi. СПИД bo'lib qoldim deb uyat bo'lsa ham xotini bilan yaqinlashmay qo'yadi. Qachondir hayotida bo'lgan bir payti bo'lgan narsani eslayveradi. Nevrozni qanaqa turi yo'q deb ayt menga, a, qanaqa turi yo'q. Og'riq ko'chaveradi, mayda og'rib qoladi, ertasi kuni buyog'i og'rib qoladi, keyin mana yog'i og'rib qoladi, mayda qisadi, keyin maydaga beriladi, buyog'i qisadi, keyin quloqqa beriladi. Quloqda shovqin, boshda shovqin, yurakda og'riq, oyog'i bo'shashib, "Men ushlab qolinglar, hozir hushdan ketaman" degan turi bor. Yoki miyaga yomon xayol, qo'rquv kelgan paytda siyaveradigan turi bor, tualetga borib o'tiraveradigan turi bor. Yana bitta uyatli turi bor, endi aytishga ham uyalasan odam, tualetga borib oxirigacha orqamdan axlatim chiqmadi deb tualetda 3 soat, 4 soatlab o'tiradigan turi bor. Yana men rak bo'lib qolmaymanmi degan turi bor. Aytaylik, kaltakesakdan qo'rqadigan. Kaltakesak yo'q bo'lsa, qayerdan qo'rqasan? Qor yog'yotibdi, qor, kaltakesak qayerda bor? Lekin u daraxtni oldiga kelib, mana shu daraxtda kaltakesak qachondir yurgan degan qo'rqadigan turi bor. Birinchi kechadan qo'rqadigan turi bor. Yigitlarda birinchi kechadan nima qilaman degan qo'rqadigan turi bor. Qo'lini yuvaveradigan turi bor. Mana bu tirsagi bilan свет larni o'chirib yuradigan turi bor. Ko'ylagini har kuni yechadigan turi bor. Bolalarni har kuni cho'miltiradigan, bu yog'i anekdot bo'lib ketdi bori, bolalarni har kuni cho'miltirib, bularni cho'miltirmasang, uyga mikrob olib keldi degan turi bor. Uyga mehmon kelsa, uni mikrobi uyda qolib ketdi deb butun uydagi hamma narsani ko'chaga chiqarib tashlab tozalaydigan, qishda qorda gilamlarni olib chiqib yuvadigan turi bor. Qanaqa turi yo'q deb so'ragin, qanaqasi yo'q? Bu nevroz shunaqa kasallikki, har bitta sohani o'z ichiga oladi. Kardiologiyada yurak og'riydi, yurak urib ketadi, давление oshib ketadi. Gastroenterologiyaga bog'liq turi, ovqat to'yganini bilmaydi, ovqat yemay qo'yadi, dovonni o'tadi deb qorni dam bo'ladi, ichi ketib qoladi, qorinni ichida haligi bir narsa turgandek bo'ladi, tomoqqa narsa tiqiladi, o'z o'zidan kekiraveradigan turi bor, o'z o'zidan hichoq tutadigan turi bor, o'z o'zidan aytaylik, oshqozonda og'riq davolataveradi, Omez ichaveradi, unda hech oshqozon og'riq qolmaydida. U esa yopishqoq fikr, o'sha og'riq miyaga yopishib qolgan bo'ladi. Shunaqa turi bor. Yana ko'ziga dunyo begona bo'lib ko'rinadi, dunyoni o'zini begona his qiladi, dunyo aniq ko'rinmaydi, qandaydir dunyo g'ira shira ko'rinadi. Moshinada yurolmaydigan turi, qarindosh o'rtoq, ovozdan qo'rqadigan turlar bor. Ovozdan yana qo'rquv orqali gapirmay qo'yadigan turi bor. Ya'ni jamiyatdan qo'rqadigan, men hozir gapirsam, odamlar mandan ustimdan kuladi, mani ovozimni ustidan kuladi, man qaltirashimni odamlar bilib qoladi, men odamlarga gapirganda qizarib ketaman, qizarishimni odamlar bilib qoladi. Ey, yana qaysisini aytib beray, yana qaysisini aytib beray? Ichki qaltiroq degan shikoyat bor. Ichki qaltiroq, ichida qaltiraveradi, баклажка ni issiq qilib, 40 gradus issiqda qaynoq choy ichib, баклажка ni oyog'ini tagiga solib, одеяло o'rab oladi. Vaholanki u qaltiroq miyada, ichki qaltiroq. Ana senga javob. Endi biza YouTube'da, Instagram orqali ko'rib qoldim, bitta psixolog aytyaptiki, nevrozlarda qaltiroq bo'ladi deyapti, lekin o'sha nevrozni siz tezda kelib davolamasangiz, Parkinson degan kasallikka yo'liqasiz deyapti. Shu qanchalik to'g'ri? Judayam xato bu, judayam xato bu. Parkinsonizm kasalligi bu ko'pincha avlod suradigan kasallik, gen kasalligi bu. Parkinsonizm degan gap bilan o'ynashib, oddiy nevrozlarni bunchalik qo'rqitish judayam noto'g'ri. Va bu gapni doktor aytmagan buni, bu gapni doktor aytmagan. Bu gapni shifokorlikdan, doktorlikdan ma'lumoti yo'q odamlar kimlarnidir qo'rqitish uchun aytyapti. Vaholanki bu qo'rquv vahimaga tushganlar qo'rqib charchadi. Qo'rqib charchadi, o'zini qo'rquvi yetadi, unga yana tuzalaman, mana shu mani tuzatasan ekan desa, u прямой эфир qilsa, voy, mana shu прямой эфир dan ozgina foyda olamanmikin deb kirsa, sen Parkinson tez tuzalmasang, tez oldinga kelmasang, Parkinson bo'lib qolasan, sen hushdan ketadigan bo'lib qolasan, ya'ni nima, miyangda rak bo'ladi. Shu bosh og'riqlar, agar bosh og'riq, nevrozlarda bosh og'riq bo'ladi-ku, o'shani agar nevrozlar psixologga kelib tezda davolatmasa, boshidan rak bo'lishi yoki bir patologik kasalliklar aniqlanishi mumkinmi? Yo'q. Bu nevroz kasalligi organik holat emas. Organika degani organ so'zidan kelib chiqqan, ya'ni organ, hujayralarni buzib tashlaydigan holat emas. Ya'ni hech qanaqa rak chaqirmaydi. Ammo kortizolni uzoq muddat tanada bo'lishi immun sistemani izdan chiqaradi. Bu degani u odamlar ko'proq shamollashib boshlaydi. U odamlarda uyqu yomon bo'lganligi uchun, tanasini tiklanmayotganligi uchun boshqa kasalliklar ko'payib ketishi mumkin. Ammo nevroz kasalligi 100% tuzaladigan kasallik va nevroz kasalligi fikr kasalligi, xarakter kasalligi. U xarakterni, fikrni o'zgartirish bilan tuzaladigan kasallik. Hech qanaqa meni ichimga dori beringlar, meni tomirimga капельница qo'yinglar, osma qo'yinglar bilan tuzaladigan kasallik emas bu. Va xalqimiz 100% qo'rqmasin. Qo'rqmasin bu gaplardan. Bu psixologlarni parkinsonizm bo'lasan, rak bo'lasan degan gapdan umuman qo'rqmasin. Hech narsa qilmaydi. Sizda necha marta nafasingiz bo'g'ilib qolgan bo'lsa, necha marta yuragingiz urib ketgan bo'lsa, necha marta hushdan ketgan bo'lsangiz, ketmoqchi bo'lgandek bo'lsangiz, necha marta o'lib qolaman degan fikr kelsa, baribir qo'rqmang. Siz o'lib ham qolmaysiz, hushdan ham ketmaysiz. Oyog'ingiz bo'shab ketgani bilan infarkt ham bo'lmaysiz. Qo'lingiz mundoq qilib akashak bo'lib qolgani bilan insult ham bo'lmaysiz. Jag'ingiz ham qiyshayib qolmaydi. Tilingiz orqaga ketib qolmoqchi bo'lgani bilan tilingiz ham orqaga ketmaydi. Va siz 100% nevrozdan tuzalib chiqib ketasiz. Bunaqa qo'rqitishlar u dinimizga ham xilof, e'tiqodimizga ham xilof. Xudo degan gapimizga ham u qarshi boradi ular. Ular yanada ularni qo'rqitish bilan ketyapti-da, band bo'lyapti ana shu. Ular chunki bu savolni bersa, men masalan sizga savol beryapman, men javob olyapman. Ha, ular ham shunday savol beryapti, lekin ular qo'rquv bilan javob olib qolyapti-da. Misol uchun aytyaptiki, shu menda qaltiroq bo'ladi deyaptiki, siz masalan qaltiroqni tushuntirib berdingiz, ha? Lekin ko'rganlarimiz u faqat Parkinson kasalligi, qanaqadir sendan shunaqa kasallik kuchayib boradi deyilgan javoblarni olgandan keyin nevrozlarda yana battarroq, kuchliroq qo'rquv paydo bo'ladi. Ha, endi man ataylab psixologlar kuzatmagandim. Но O'zbekistonda qonun bor. Psixiatriya faoliyatini tashkillashtirish hamda narkologiya faoliyatini tashkillashtirish qonunlari bor O'zbekistonda. Mana shu qonunlarga asosan faqat va faqat shifokor, doktor, ma'lumot, образования si, oliy ma'lumotli doktorgina nevrozlar bilan ishlashga haqqi bor. Ya'ni xalq bilsin, psixologga emas, psixoterapevtga va psixiatrga borish kerak. Ya'ni o'sha senda Parkinson bo'lib qoladi degan gapga ishonib ketaverish kerak emas. Senda rak bo'lib qoladi degan gapga ishonib ketaverish kerak emas. Bu gapni qayerdan topib gapirding? Gapingga javob berasanmi? Deyish kerak xalq ham. Xalq ham bir o'zini haqqini, huquqini, unga sog'ligiga ziyon yetkazadigan gaplar aytsa, bu sog'lig'imga ziyon yetkazadigan gaplaringga javob berasan. Deyishdi xalq ham qachondir bilishi kerak-ku. Bizda emas-ku ayb. U xalq u senda rak bo'ladi desa, orqasidan ergashib ketaversa, senda Parkinson bo'ladi qo'rquvdan keyin desa, orqasidan ergashib ketaversa, u kimda ayb bunda? Xalqni o'zi san bu gapingga javob berasan deb o'sha qo'rqitadigan psixologlarga qarshi tura olishi kerak. Chunki nevrozlar ishonuvchan bo'ladimi? Shunaqa. Ham Judayam. ishonuvchan bo'ladi, ham tuzalish uchun judayam tuzalishni xohlaganligi uchun butun joni jahonini berishga tayyorda ular. Tayyor turadi, shunday. Chunki mani o'zimni boshimda o'tgan, kim nima desa ishonardim. Nimani, masalan, suvga kesakni solib ichsang tuzalasan desa, shu ishni qilishga ham tayyor bo'ladi. Shunaqa. To'g'rimi? Shunaqa. O'shanday bo'ladi. Shuning uchun man ko'pchilik bemorlarga aytmoqchiman, mutaxassisga uchranglar. Shunaqa. Mutaxassisga, o'qigan, qo'lida diplomi bor, oliy ma'lumotli, tajribaga ega bo'lgan, natija qilgan psixologlarga borib, dardingizni aytsangiz, misol, siz dardingizga qarab o'shalar nevrozning qaysi holati ketayotganligi diagnoz qo'yamiz. Qo'yib beradi. O'z o'zi bilan yuzlashib, ko'rishib, gaplashib, o'sha yerda kasalligini doktorniki yoki psixolognikini aniqlagandan keyin, unda qanaqa nevrozi qaysi turlari ketayotganligi aniqlangandan keyin 100% natija bo'ladi bunaqalarda. Chunki men o'ylaymanki, 100% nevroz tuzaladi. Tuzaladi. Lekin nevrozlarda, masalan, menda ham shunday xayol o'tgan, endi men qanaqadir kasal bo'lib qolganman, men endi umuman tuzalmasam kerak, hech kim meni kasalimni topolmayapti, doktorlar bilmayapti meni kasalimni degan menda fikr paydo bo'lgan. Lekin mana shu YouTube'da ko'rib, sizni mana shu qo'ygan videolaringizni ko'rganimdan keyin menda umid uyg'ondi. Iye, bo'lar ekanku, meni ichimdagini aytyapti. Ha, menda ham shunaqa bo'ladi. Sizni bitta darsdan dars olganman. Aytib beraman hozir, u ham esimda. Chi degan ko'rsatuv qo'ygansiz. To'g'rimi? Chi. Yozib uyda rasm chizgan. Uyda rasmini, miyalarni rasmini chi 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 bo'lsa-chi, o'lib qolsam-chi, ketsa-chi. Ana shu narsa menda ko'p bo'lgan. Ana shuni ko'rganimdan keyin miyamda chi degan narsalar yo'qoldi. Yo'qolib ketdi-da, men aytdim, to'xta dedim. Menda ham shu narsa bo'ladi. Yiqilib qolsam-chi, hushimga ketib qolsa-chi, hozir mana moyli ovqatni yeb qo'ysam, davlenamni ko'tarib yuborsa-chi degan narsalar bo'lib, o'shandan keyin o'sha darslik olib, mana shu o'tgan. Men masalan kelganimga afsuslanmayman. Umuman afsuslanmayman. Chunki men hayotga qaytdim. Shirin hayotni, totli hayotda yashayman. Chunki meni u oldingi hayotim judayam achinarli, keraksiz hayot edi. Chunki qizig'i yo'q edi. O'shaning uchun demoqchiman, 24 soat umrda o'tishi ham qiyin edi. Judayam, judayam. Chunki xuddi insoniyat hamma narsadan to'yib ketganda. Hech kim qiziq emas, bir joyga chiqsa bo'lmaydi. O'shaning uchun demoqchiman, men tomoshabinlarga aytmoqchiman, pullaring kissalaringda, lekin mutaxassisga boringlar, mutaxassisga uchranglar, qo'yilsin dedingiz, mana kelinglar, ko'ringlar, natija qilgan, tajribaga ega bo'lgan psixologlarga murojaat qilinglarda, bemalol mana shu darddan forig' etinglar. Chunki bu kasallik albatta tuzaladi, lekin bu kasallik sizni hech narsa qilmaydi. Sababiki, agar o'lganimda yoki insult bo'lib qolganimda, hushimdan ketib qolganimda, yo'lda yiqilib qolganimda, odamlar ichida sharmanda bo'lganimda men bo'lgan bo'lardim. Bo'lmadi. Sababi. Lekin mana kelib shifosini topdi, yaratgan Alloh berdi shifoni, endi sababchi bo'ldi. Mana bir yildan keyin uchrashib turibmiz. Bir yildan keyin mana ko'rib turibsiz. Siz baribir nevrozlarni bilasizku, kim nevroz, kim nevroz emas. Mana Xudoga shukur, yaxshiman. Hech qanaqasi qaytgan yo'q. 100% tugul, 200% ham bo'lib ketdi deb o'ylayman. Bu kasallik meni butunlay tark etdi. Nasib. Alloh shifo bergan rost bo'lsin. Yana bitta narsani aytmoqchimanda, ba'zi mutaxassislar man Rossiyada o'qidim, men u yoqda o'qidim, bu yoqda o'qidim deb 4 oylik, 3 oylik, ya'ni qanaqadir bir qog'ozlar, sertifikatlar bilan internetga chiqadida. Ular ham oliy ma'lumotlilik haqidagi diplomini bermasa, diplomini ko'rsatmasa, xalq unaqa mutaxassislarga borish kerak emas. 3 oylik, 4 oylik, 2 oylik o'qib olgan bilan bizni sohamizdagi nevroz kasallarini davolashni eplolmaydi, diagnoz qo'yolmaydi. Aytadi, anetdan o'qib oladi, maytdan o'qib oladi, aytda bitta videoni oxirigacha ko'radi, o'shani kopiya qilib aytadi, davololmaydi. Shuning uchun qolgan gap xalqda qoldi. Tanlov, ko'zi ochilishi xalqda qoldi. Lekin men mana meni YouTube kanalimni ko'rsalaring, men YouTube kanalimni ko'rayotgan bo'lsalaring, a'zo bo'lib tugmachani bosib qo'yinglar. Juda ko'p o'zingizga, yaqinlaringizga foydali narsalar mana shu kanaldan topishlaring mumkin. Mana shu YouTube kanalimni ko'rgan bo'lsangiz, bir haftada hech bo'lmaganda 2-3 marta tuzalgan odamni videosini olib chiqamiz. To'g'ri. Kuzatdingizmi shuni? Men kuzatib bordim. Mana yaqinda farg'onalik chiqdi. Uni ko'rdim. O'shanda ham men chiqqan videolarni ko'rib xursand bo'ldim, shuning uchun keldim dedi. Mana natija oldim, shu yigitga o'xshab qoldim dedi. Uni ko'rdim. Keyin bir opani chiqdi. Opa ham, adashmasam 33 yil dedimi? 33 yil qo'rquvda yashaganim 33 yil bo'ldi dedi. Chunki hech kimni majburlamaysiz bu yoqda, sen chiqasan, sen chiqmaysan demaysiz-ku. Agar xohlovchilar chiqadigan bo'lsa, yuzimni ko'rsataver deganlar bo'lsa, lekin masalan kelgani kelgan chiqaryapsiz. Kelgani kelgan. Masalan 10 tadan misol uchun 9 tasini bittasi xohlamaydi chiqishdi. Yo'q, unaqa emas. 20 tadan bittasini chiqaramiz. Sababi vaqtimiz bo'lmaydi. Odamlar ko'p keladi-ku, o'sha paytda ichida bittasi bo'lib qoladi, biz orada vaqtimiz bo'lib qoladi. Siz video olib internetga savob uchun aytsangiz, mayli, voy mayli, mayli, mayli deydi. Shu bitta olib qolamiz. A tak har kuni nechta video qo'yishimiz mumkin. No, bittasi bo'lib qoladi, что internetga olishga vaqtimiz bo'ladi. Yuzini natija qo'yib borasiz. Men natija haqida gaplashaylik. Natija qo'yib boryapsiz. Chunki yuzini ko'rsatgan ham gapiryapti, yuzini ko'rsatmayman deganlar ham bor. Lekin asloni bizga keraklisi natija. Natija bo'lyaptiki, shu odamlar kelyapti. Misol uchun. Natija bo'lmasa ovozini ham chiqarmaydi-ku. Shunday. Masalan, bitta qizi 24 yoshi, aytaylik, ko'zini oldida avariya bo'ldi, shunaqa bo'lib qoldi, ertaga yerga tegishi kerak. Agar men o'sha qiz yuzini ko'rsatsam, otasi bor endi, onasi bor, qizim ertaga turmushga chiqadi deydi. Bu deydi shunaqa kasal bo'lgan ekan degan gap so'z menga kerak emas. Qanaqa qilib uni yuzini chiqarasan? Chiqara olmaysan. Shunday. O'zi xohlagan taqdirda ham chiqara olmayman. Yoki bitta katta ishxonaning rahbari. U rahbar hech narsadan qo'rqmaydi. YouTube'ga ham chiqishga rozi. Lekin uni qo'lida ishlaydigan 60 ta, 70 ta, 100 ta odam o'zini rahbarini, "He" deydi, "Bu odam" deydi, "Bilasanmi qanday kuchli odam" deydi. Bizga deydi, non topib beryapti, biz qo'lida ishlayapmiz deydi. Ha? Uni ojizligini shunaqa kasal bo'lib qolgan biz ko'ramiz. Da, endi, конечно, olib chiqmaymiz, yo o'zi ham chiqmaydi. Men deydi, shunaqa joyda ishlayman deydi. Menga deydi, qancha odam deydi, qo'limda ishlaydi. Ular deydi, meni boshlig'im kuchli deb o'shandan kuch oladi deydi. Ha, ularni ham chiqara olmaymiz. Yoki, aytaylik, bugun bir to'y qilmoqchi, ha, qizini erga bermoqchi. O'zi kasal bo'lib o'tiribdi, bizga keldi. Qanaqa qilib biz YouTubega chiqib yuzingni ko'rsat deymiz. Ammo natija haqida gapirsak, mana shu ro'za Ramazon oylarida menga savob qiling, ro'za Ramazondagi savobingiz u katta bo'ladi, mana men sizga anaqaman, savob qilishingizga imkoniyatman, meni tuzating, savob qiling dedi. Aytdim, men savob qilaman, senchi dedim, senchi dedim, давай sen ham savob qil dedim, savob bitta bo'lmasin, ikkita bo'lsin dedim. Men chiqaman, savob qilaman, san chiqasan, yuzingni ko'rsatasan dedim. Mana savob qanaqa bo'ladi dedim. Chiq, man ishlayman dedim, natijasidan qo'rqmayman dedim. Masalan, men ishlasam, yuzingni ko'rsatib ishlasam, natija bo'lmay qolsa nima bo'ladi? Ha deydi, Zebiniso opa deydi, qilolmadi deydi. Yo'q, man qo'rqmayman. Nimaga? Natija qilib beraman, natija qilib beraman. Bo'ladi natija, qilmaganlar bo'ladi. Qancha desam, masalan, 50 tadan bitta. Qachon судороги bo'lgan, miyasi operatsiya qilgan, tomdan tushib ketgan, miyasi uxlov armatura yegan, avariya bo'lganda miyasini qopqog'i bir ochilgan, ha, yoki avlodida ruhiy kasallik bor, xohlasak ham natija qilolmaymiz, chunki miyani o'sha joyida jarohat bor, yara bor, chandiq bor. Lekin nevroz holatida, ya'ni buni ikki xil kasalliklar bor: nevroz bor va nevrozsimon kasalliklar bor. Nevrozsimon kasalliklarga черепно-мозговой travmalar, ruhiy genda kasalliklari, endogenni deymiz, kasalliklar kiradi. Ana o'sha joylarda biz ham vaziyatga qaraymiz. Shuning uchun man kelgan insonlarga aytamanki, mana qo'lingga mana визитный карточка, 99% holatlarda точно bilaman, natija orqaga qaytmaydi. Lekin ba'zan ikkilanganimda o'zim aytaman, ertaga ertalab keling deyman. Nimaga deydi. Ertaga ertalab kelasiz deyman. Ertaga ertalab keladi, mani ana ichimdagi anavi ikkilanishim ketadi. Ana, yoki o'zi keladida, bir narsani bilgan ekansiz deydi. Ha, biluvdim deyman. Nima deydi. Yo'q, miyani lat yegani bo'lsa kerakda deydi. Aytaman, miya lat yegan, unda natija bo'ladi, bunda ham natija bo'ladi, faqatgina erta nevropatolog bilan ishlash kerak, undan miyani o'sha joylarini davolash kerak, keyin natija bo'ladi. Endi xalqga baribir yana bitta natija haqida xalqqa gapirsak, video orqali tuzalganlar natijasi haqida gapirsak, nima deb o'ylaysiz, Lochinbek? Men xalqga bergan 10 ta tekin video bor, hozir 10 tadan oshgan. Hamma, har bitta videolarim vahimadan tuzatishga xizmat qiladi, lekin o'shani ichida 10 tasi muhim. Ana o'sha videolar orqali natija olgan insonlar bilan ham gaplashdingizmi? Mana siz internetda sizni rolikingiz odamlarga tarqab ketdi, kepkali bola degan gap oldingiz o'zizga taxallus, ha, kepkali bola, kepkali bola deb. Ana shu kepkali bola sifatida sizga murojaat qilganlarni ichida video, Zebiniso opani videosini ko'rdim, natija bo'ldi deganlar bormi? Bor, judayam ko'p ular. Nechi foizlar deb o'ylaysiz? 80-85%lar, 90%gacha bor. Sababiki ular shu videolar orqali tushunib yetyapti. Endi sizni videolaringizni ko'rib boradida, keyin video roliklar chiqadi, video rolik chiqyaptida, keyin ko'rgandan keyin o'shalar manga telefon qilishadi, manga telefon qilishyapti. Mana shu nomerni qo'yganman, chunki odamlar qiynalmasin deb qo'ydim nomerni. Hozir yana aytaverasanmi? Hozir yana nomeringni aytaverasanmi? Aytaveraman nomerim, aytaman yana, kimni qiziqtirsa yana aytaman: 94lik 357 20 89. YouTubega ham, Instagramga ham yozib qo'yganman shuni. Tagiga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, operatorlarimiz. Chunki sababiki manga telefon qilib, shu videolarni ko'rib, shu videoni ko'rib qoldim, sizni ko'rib qoldim, Zebiniso opani videolarini tomosha qilib o'tirganimda siz ekansiz, nomeringiz bor ekan, sizga telefon qilyapman deganlar juda yam ko'p bo'ldi. Man hozir mana Qashqadaryo, Samarqand. Qashqadaryodan keyin Surxondaryolarda meni judayam ko'p do'stlarim bor. Ha, shu kasallik Shu kasallik bo'yicha. O'rtoq bo'lib ketdingiz. O'rtoq bo'lib ketdim. Bularni kechqurun savoliga javob berib, Qiynalmadingizmi? Man chunki miyam o'chib ketgan-ku. Chunki men uncha eslolmaymanda. O'zingizni kasalingiz. O'zimni kasalimni bo'lgan voqealarni eslolmayman, lekin bular menga savol berishadi, ha, shunday bo'ladi deyman. Chunki eslab aytib beramanda, bularga shunday bo'ladi deyman. Lekin ko'pchiligi tushunib oldim, bo'ldi, miyam anglab oldi, to'g'ri aytyapsiz degan gaplarni ko'proq eshitdim. Misol uchun, psixologga bormasak ham bo'ladi-ku deganlar bo'ldi. Misol uchun, chunki darsliklarni ko'rib, shu haqiqatdan rostmi yo'qmi deb menga telefon qilganlar bo'ldi. Man ularga shu haqiqatdan biz o'ylab yurgan narsa yolg'on ekan, biz mana o'ylab yurgan narsa miyamizdagi hammasi bo'lmagan fikrlar ekan, biz shunga ishonib yashaymiz ekan deb aytganimdan keyin уже bular mana shu nevroz holatdagi mana shu bemorlar уже ularda o'zgarish paydo bo'ldi. Sizda ham shunaqa bo'lganmi deganda men ha deyman ularga. Men ham sizlarga o'xshab ishonganman, sizlarga o'xshab men ham yuragim kasal ekan, yuragim kasal ekan va yuragim tez urib ketadi, mana bitta og'riq bo'lyapti, yuragim og'riyapti deb yurganman. Lekin bu haqiqatdan ham yolg'on og'riqlar, yolg'on fikrlar, hammasi hech qaysi bo'lmaydigan, nima deydi, bo'lmaydigan ishlar ekan deb dedim, o'ylaganman deganimda ertasi kun telefonni o'chirib 3-4tasi telefon qilardi. Men bugun yaxshi uxladim. Siz bilan gaplashganimdan keyin anov meni kallamga fikr kelmay qoldi, ozgina kelib turadi. Yo'q. Men ularga nima deb maslahat beraman? Yo'q. Qiynalayotgan bo'lsangiz mutaxassisga boring. Men mutaxassis emasman. Faqat sizga yo'nalish. Chunki insonni miyasi baquvvat bo'lsa, o'zini uddaladigan bo'lsa, anglab olsa, o'zi ham chiqib ketib qoladi. O'zi ham chiqib ketib ba'zi qoladi. paytda. Lekin mana bunday olib yursa, og'ir holatga kelgandan keyin uni juda uddalash qiyin. Juda ham uddalash qiyin. Uni dorisi yo'q, ukoli yo'q, banisasi yo'q uni. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bu kasallik 100% tuzaladi. Ruhiy kasallik emas. Nevroz faqat sog'lom odamlarda bo'ladi. Esingda tursin. Sog'lom odamlar nevrozga uchraydi. Ruhiy kasallik u boshqa narsa. Mana shu esingda tursin. Undan keyin yana bitta esingda tursin, qonun darajasida miyangizga yozib oling. Nevrozdan keyin hech qachon rak, parkinsonizm shunaqa gap tarqatibdi bo'lmaydi. Eslaringda tursin. To'g'rimi? To'g'ri. Hech qanaqa kasallik aniqlanmaydi. Bu hech qanaqa kasallik, nevroz kasalligi hech qanaqa kasallikka olib kelmaydi. To'g'rimi yo'qmi? Va psixbolnisani kasali emas. Sog'lom. Sizlar mana nevrozingiz bormi, qo'rqyapsizmi, vahimaga tushyapsizmi? Biling, siz sog'lomsiz, nevrozsiz siz. Vashshe qo'rqish kerak emas. Ammo vaqtida shifokorga borish kerak. Nima uchun? Nima uchun? Agar bu narsa chuqurlashib ketsa, 3 yildan 5 yilgacha biz nevroz tashxisini qo'yamiz, undan keyin shaxs buzilishini qo'yamiz. Shaxs buzilishlari, fikr buzilishlari, affektiv buzilishlar paydo bo'lib qoladi undan keyin. Ya'ni bu yerda depressiya, nevrotik depressiya ham qo'shilib ketadi. Ana shaxs buzilishi, nevrotik depressiyalar qo'shilib ketmasligi uchun tezroq mutaxassisga murojaat qiling. Yana bitta kichkinagina qismi qoldi, dori haqida. Dori ichganmisiz va dori ichganlarga nima maslahatlar berasiz? Yo'q. Men dori ichganim yo'q. Umuman ichmadingizmi yoki qisqa muddatmi? Yo'q, yo'q. 7 yil ichida umuman ichmadingizmi? 7 yil ichida men neyropatologga borganman. Neyropatolog dori-darmon tabletkalar yozgan, lekin menga nojo'ya ta'sir qilgan. Sababiki, menga uyqu dori, uxlashing kerak, miyang dam olish kerak deganda, menga dori yozdiki, u dorini ichdim, lekin menga nojo'ya ta'sir qildi. Chunki 4 soat, 6 soat uxlatadigan dori menga 12 soatga ta'sir qildi. Men o'shalar dori ichmaganman umuman. Bundan keyin ham ichganim yo'q. Lekin 7 yil davomida neyropatologni bir marta yozganini dorilarni olganman, ichganman. U uxlatadigan, miyaga dam beradigan dorilar edi. Lekin shulardan ham bitta ikkitasini ichganman. Shu bilan ham chiqib ketolmadingiz? Yo'q. Endi qarang, man psixiatr sifatida, o'zim dori yozadigan mutaxassis sifatida aytaman. Nevrozda faqat psixoterapiya yordam beradi. Shunday. Dorilar esa faqatgina og'ir vaziyatdan chiqib olishga yordam beradi. 4 kun uxlamagan, o'zini kuchi bilan uxlashi qiyin. Shu paytda neyroleptiklar, antidepressantlar, ya'ni depressiyalari bo'lsa, benzodiazepinlar ozgina beramiz. Ammo ba'zi yana bitta narsa haqida gapirib ketmoqchiman. Ba'zan o'sha alprazolam, Xanax degan narkotik ta'sirga ega bo'lgan psixotrop moddalar bor, psixoaktiv moddalar bor. Benzodiazepinlar deymiz, fenazepam, nazepam, tazepam deganlari bo'lar edi, dorepam deganlari bor hozir. Mana shu dorilar 14 kundan oshiq berilsa, dori narkomaniyasiga olib keladi. Vaholanki ba'zi neyropatologlar, ba'zi doktorlar bilar bilmas uni bir oyga, ba'zan ana shuni ichdim, yaxshi yurdim deb, kasallar yana qaytalardandir topib olib ichib, dori narkomaniyasiga uchrab qolyapti. Shuning uchun qo'rqitmoqchi emasman, ammo dori ichayotganda o'sha doridan chiqib ketish uchun ichish kerak. Doriga suyanmasdan bu kasallik bilan chiqib ketish kerak. Bizning qabulimizga keldingiz, biz sizni faqatgina bu podkastimiz uchun chaqirmadik. Xalqga hali qiziq bo'ladi bu narsa. Meni kechir ko'rsatuviga chaqirdik. Lochin mendan kechirim so'raydimi? Men Lochindan kechirim so'radim. Sababi o'sha 5 millionga yaqin просмотр ga ega bo'lgan o'sha kepkasi orqali xalqga tanilib, xalqga yordam berib va shuni oqibatida ko'p odamlardan, balkim uning ichida bitta eng ashaddiysidan qalbiga og'irliklar, qalbiga juda og'ir удар lar yedi. San gaplashib olgansan, san nima qilyapsan, aldayapsan, san pulga gapiryapsan degan gaplar bo'ldi. Va men birinchidan o'sha mana shu kasaldan tuzalganingizga 1 yil bo'lgani munosabati bilan, ikkinchidan ro'za Ramazon oyida aldamasmiz axir, biz ham musulmonmiz axir. Ana shu oyda yana bir marta savob qiling, biz ham yana bir marta to'g'risini aytaylik deb sizni chaqirdik va bizning klinikamiz Psixomed 24 klinikasi sizga xizmat ko'rsatganidan va sizni xalqqa xizmat ko'rsatganingizdan qaysidir ma'noda xursandmiz. Tuzalib ketganingizga va xalqqa chiqib men tuzaldim deganingizga motivatsiya berib odamlarga borini aytayotganingizga, bizga reklama kerak emas, bizga borini aytganingiz kerak, borini aytganingizga xursandmiz. Mana bizni oldimizda Psixomed 24 klinikasiga панический atakalar, nevroz kasalligi bilan kelib tuzalgan yigitimiz o'tiribdi. Tuzaldim deyapti va 1 yildan keyingi holat. Imomboy bo'lsin iloyim, uyi, dasturxoni, tani sihhati, farzand bog'lari, hammasi barakaga to'lsin. Rahmat. Biz 1 yildan keyin mana shu patsientimizni ko'rganimizdan xursandmiz. Siz ham agar sizda nevroz kasalligi bo'lsa, mana shu yerga kelib tuzalganlar bormi desangiz, men chiqaman, men YouTube'ga chiqaman, men tuzalsam bo'ldi, men YouTube'ga chiqib qanaqaligimni aytaman desangiz, bizga murojaat qiling. Sharti bor. Biz savob qilamiz, siz ham savob qiling. Sizning savobingiz esa yuzingizni ko'rsatib, shu yigitimizga o'xshab borini, hech narsadan uyalmayman, o'g'irlik qilmadim, yomon ish qilmadim, men faqat shu kasal bo'ldim, nima kasalimdan uyalamanmi, sinovku bu deb to'g'risini aytadigan inson bo'lsangiz bizga murojaat qiling. Biz sizni ro'za Ramazon kunlarida savob qilishingiz uchun yordam beramiz, o'zimiz ham savob qilamiz. 100% bepul. Sizdan talab shart. Siz ham shu yigitga o'xshab tuzalasiz, telefoningizni berasiz. 1 yildan keyin Xudo xolasa, Alloh umrimizni ziyoda qilsin. Sizni chaqiramiz. Nima dedingiz? To'ppa to'g'ri. Xudo xohlasa, mana haqiqat tuzalaman deganlar harakat qilinglar. Mana ro'za Ramazon oyida mana Zebiniso opa mana shunday imkoniyatlar yaratib beryapti. Bu har doim ham emas. Shuning uchun shu imkoniyatdan foydalaninglar, kelinglar, davolaninglar. Mana YouTube'ga chiqib yoki o'zlaringni ko'rsatib, sizlarda qanday natija bo'lganini xalqqa namoyon etinglar. Keyin mana siz mana ro'za Ramazon oyida savob uchun, siz uchun savob uchun ishlab beradi. Savob uchun ishlayman. U taraf ham savob uchun ishlasin. Ya'ni savob bir taraflama bo'lmasin. Ya'ni faqat men ishlab, u yuzini yopib olib, tuzalib, qochib qolmasin. Savob barakali bo'lsin. Men chiqaman xalqqa, u chiqsin xalqqa. Xudo. Natijani to'g'ri aytsin, xuddi siz kabi. Mana bizni klinikamiz shunaqa ishlaydi. Savobmi savob. Boshi ham, oxiri ham. Ya'ni men chiqaman, siz ham yuzingizni ochib, menman, men palonchiman. Shu kasallik boshimga tushdi. O'g'irlik qilmadim, yomon ish qilmadim, lekin shu kasallik sinovidaman. Mana chiqib ketsam sizlarga aytaman deng, biz ishlaymiz. Biz qanaqa ishlaymiz? Shu savob ichida bepul ishlaymiz. Bepul ishlash sharti. Men chiqaman, natijani ko'rsatgan, siz yuzingizni ochib, natijani qanaqaligini aytasiz xalqqa. Kim ekan bu mutaxassis? Psixiatr, Psixomed 24 klinikasining rahbari, psixiatr, narkolog, psixoterapevt va psixolog. Mana shuncha mutaxassis egasi Psixomed 24 klinikasining rahbari. Va bizning quyidagi kontaktlarimiz orqali bizga murojaat qiling. 95lik 166 26 62. Qaysi metodlar bilan ishlaydi? Biz mana shu videoni tagidagi linklarda qaysi metodlar bilan ishlashimiz yozilgan videolarni sizga taqdim etamiz va bularni sanab o'taman. EMDR terapiya, miyadan vahimani o'chirish metodi, kognitiv behaviorial terapiya, dialektik behaviorial terapiya, gipnoz terapiyasi, neyrolingvistik terapiya, transakt analiz va yana qancha metodlar bilan birga sizning miyangizda ishlaymiz, ishimizga javob beramiz. Hammangizni uyingiz tinch, qalbingiz sokin va ro'za Ramazonda ibodatlaringiz dargohida qabul bo'lsin. Hamda kim shifoga muhtoj bo'lsa, biz sabab bo'lsak, bizga murojaat qiling.